Adabiyot muhlislarining e'tirofiga sazovor bo'lgan, o'ziga xos usul va ohangi bilan so'z shaydolarining hurmatini qozonayotgan shoir. Bormisiz, yo'qmisiz bilmayman, lekin men shubhasiz bor edim. G'alati ekanim tabiiy, men asli odam emas, yor edim. Oshiqlikka davosi baland, shoir Shuhrat Orifning 2020-yilda men asli odam emas, yor edim nomli ilk she'riy to'plami nashrdan chiqqan edi. Tanaffusni uzoq davom etishini istamagan shoir endi Shom tovushi nomli yangi qatralar to'plamini adabiyot ixlosmandlariga taqdim etmoqda. Kitob taqdimoti Yoshlar ishlari agentligi va Yozuvchilar uyushmasi hamkorligida o'tkazildi. Shoir, yozuvchilar, adabiyotshunos olimlar, yosh ijodkorlar shoirni yangi to'plam bilan qutlash uchun poytaxtimizdagi Kitob olami majmuasiga jam bo'lishdi. Ba'zan she'r orqali aytish imkoni bo'lmagan paytda uni qaydlar orqali, xatiralar orqali, sezgilar orqali chizgilarga joylab, tuyg'ularni qayg'ular bilan uyg'un holda ifoda etish yo'llari ham bor ekanligini bilardik, mana isbotini hozir ko'rib turibmiz. Shom tovushi to'plami adabiyot nashriyoti tomonidan 2000 nusxada nashrdan chiqdi. Tadbir davomida adabiy jamoatchilik vakillari shoirni yangi to'plam, ijod yo'lida tashlangan yana bir qadami bilan tabriklashdi. Kitob haqida iliq fikrlar bildirildi. Biz taqdimotda ishtirok etgan O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azimning Shuhrat Orif va uning ijodi haqidagi fikrlariga qiziqdik. Men Shuhrat Orifni maktabda o'qib yurganlardan taniyman. Katta odamlar bilan katta odamdek gaplashadigan, nihoyatda chechan so'zga chechan, xushso'z bola edi. U istidodli bolalar maktabida o'qirdi. Men keyin ko'zdan qochirdim. Biz yana uchrashganda men shoir sifatida shakllangan odamni ko'rdim. Kitabını soruşturup aldım ve yaxşı yine bitti şair haligi dünyaya kelganiga ishondim. Ustozlarning e'tirofi mas'uliyat. Bu ijodkorning o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi, yangi asarlar uchun ilhomlantiradi. Yangi kitoblar va to'plamlar ustida izlanishga undaydi. Kitobingizni yozganingizda oshiqlikka davoingiz bor edi. Shu qatralarni kim bo'lib yozdingiz? Shoirmi, faylasufmi, donishmandmi? Qaysi yo'ldasiz? Arosatdaman. Bir satrman bor, oshiqman, orifman, hammasidan bor bir shingildan degan. Oshiqlikni hamma shoir davo qiladi. Doim baland notalarda oshiqlikka davogarlik qiladi. Lekin o'sha yo'l uchun doim boradi. Men bugun odamlikdan ketib oshiqlikka qarab borayotgan shoirman, oriflikni orzu qilayotgan shoirman. Bu qatralar orqali bitta falsafani ilgari suryapmanki, bu har bir odam o'zicha bir olam. Bu odam o'zini anglash kerak, odamdan tashqarida emas, hammasi odamning ichida. Hazrat Jaloliddin Rumiy aytganlaridek, hammasi insonning ichida, ichindagi ichindadir. Aslida ham bu hayotdagi barcha izlanishlarimiz o'zimizni taniguncha, topguncha davom etadi. Ijod esa bu borada insonga eng yaxshi ko'makchi. Iste'dodli shoirga mana shu yo'lda zafarli manzillar tilaymiz.